Onlayn magazinga a'zo bo'luvchilar, demak, Faberlic kompaniyasidan yod tanqisligi, kamqonligi bo'ladigan insonlarga aynan spirulin hamda xlorella suvo'tlaridan tarkib topgan mana shu биодобавка mizni tavsiya qilaman. 200 ta bo'ladi buni ichida, mana shunday yashil ko'rinishda bo'ladi, mana shunday ko'rinishda 200 ta va judayam zo'r yordam beradi sizga, kayfiyatingizga, stress. Buni ichida juda ko'p vitamin va minerallar mavjud. Aynan mana shu биодобавка mizdan bemalol xarid qilsangiz bo'ladi onlayn magazinimizga a'zo bo'lish orqali. 90lik 689 45 raqamiga Telegram, WhatsAppdan yozsangiz, men sizga batafsil qanday a'zo bo'lish yo'l yo'riqlarini o'zim o'rgataman. Pullik emas, bepul o'rgataman. Bemalol mazza qilib o'zingiz, oilangiz uchun mana shunday биодобавка larni, ya'ni halollik sertifikatiga ega биодобавка larni onlayn tarzda bemalol uyingizdan chiqmasdan turib sotib olishingizni o'rgataman va katta summalarga emas, склад narxida bu mahsulotlarni olishni o'rgataman. Tezda 90lik 689 45 raqamiga Telegram, WhatsAppdan yozing, o'rtoqlar.